Yaxshiman dunyoda deyishdan oldin Olloh buyrug'ini bajarib olgin. Hech kimsa o'zini nodon sanamas. Shuhratga ko'milgan nokas aynur bas. Kibrli havoga uchishdan oldin o'ylagin xoqonlar qulagan chog'in. Ollohdir har kimga bergan karomat. Yaratdi nochorni qilib salomat. Boyligu mansabing bergan Ollohdir. Oxirat kunida so'ruvchi zotdir. Savob qil, saxiy bo'l boyliging ila. Zero u dunyoga o'tar boylikda. Jannat bog'larida shohona yurgin. Bu dunyo o'tgunch, halol haq o'lgunch.